assalomu alaykum kanalga xush kelibsiz bugungi tayyorlagan videoyimizda gipiskus uchun yog'och kulidan mineral ozuqa tayyorlab ko'rsatmoqchiman bu o'simligimiz uchun judayam foydali bo'lib gullash uchun juda ham katta hissasini qo'shadi mana bu gipiskusni avvalgi videolarda azizilo qilib ko'rsatgan edim aynan mana shu tuvakdagi giperskusni tanladim va shundan foydalanamiz avvalo tuprog'ini yaxshilab yumshatib olamiz gulning tarkibida kaliy fosfor kalsiy magniy va o'simliklarimiz uchun boshqa elementlar mavjud bo'lib u o'simliklarni immunitetini oshiradi kurtaklarini yaxshi shakllantirishga yordam beradi va gullashini yaxshigina ta'minlab beradi tuproqni yumshatib bo'lganimizdan keyin kulni tuproq ustiga yoyamiz e, ikki osh qoshiq kulni ishlatamiz bundan kichkina tuvaklarimiz uchun bir osh qoshiq bundan katta tuvaklarimiz uchun esa uch osh qoshiq kulni ishlatamiz bu e, ozuqani har uch to'rt oyda faqat gullash ya'ni intensiv gullash davrida e, ishlatishimiz mumkin keyin kulni yana bir e, suyuqroq eritma shaklida tayyorlab ishlatishingiz ham mumkin bu uchun 2 choy qoshiq kulni 1 litr qaynoq sovutilgan suvga qaynab sovutilgan suvga qo'shib aralashtiramizda va bir necha kundan keyin tuvakni katta kichikligiga qarab 50-100 ml da ishlatishimiz mumkin bu boshqa gullarimiz uchun ham bo'ladi bu a, kuldan foydalanishimiz mumkin ayniqsa mana shu gipisku adenium va krakosmiya gullari uchun judayam foydali kulni yoyib chiqqanimizdan keyin ustiga tuproqni yoyamiz keyin sal sal aralashtirib qo'yamiz va suv purkaymiz unchalik ko'p suv purkamaymiz bir ikki kundan keyin mo'l ko'l qilib yaxshilab sug'orsak bo'ladi gipiskus guli uchun ko'pchilik savol beradi yerga o'tqizib keyin tuvakka olganimdan keyin bariglari sal so'lib qoldi nima qilsam bo'ladi deb <coughs> juda ko'pchilik savol beradi buni oldindan tuvakka ko'chirishimizdan oldin yaxshi tayyorgarlik ko'rishimiz kerak yerdan olayotganimizda ildizlarga hech qanaqa shikast yetkazmasligimiz kerak keyin ildizlaridagi tuproq turishi kerak chunki tuproqni tushirib yuborganimizdan keyin tuvakka moslashishi qiyinlashib kasallanib qoladi tuvakka o'tqazib bo'lganimizdan keyin o'simligimizni panaroq joyda e, saqlashimiz kerak bo'ladi sababi agar сквозняк ya'ni shamol joyda qolsa gul tez kasallanib qoladi tuvakka o'tkazganimizdan keyin o'n to'rt yigirma kun orasida xuddi boyagi siz aytgandek barglari so'lib yoki sal sarg'ayib quriganday bo'lib turadi unga uncha ahamiyat berishimiz shart emas shu o'n to'rt yigirma kun orasida kasallanganligi o'tib ketadi keyinchalik yana avvalgi holiga keladi yana bir savol berilgan tuvagi bilan yerga o'tqizsak bo'ladimi deb savol berishgan bo'ladi bu usuldan foydalansangiz ham bo'ladi juda yam yaxshi o'sadi yana savollaringizni kutib qolaman maslahatim mana shu ozuqani tayyorlab gipikugullaringizni boqishlaringizni tavsiya qilaman savollaringiz bo'lsa yozib qoldirsalaringiz javob berishga harakat qilaman keyingi videolargacha sog' salomat bo'ling